Zelenskiy yahudiylarni Rossiyaga qarshi qayraydigan nutq qildi. Ukraina fuqarolari urushning dastlabki 7 kunda 30 yillik mustaqillik davridan ko'ra ko'proq birlashdi. Bu haqda prezident Vladimir Zelenskiy xalqiga yo'llagan video murojaatda aytib o'tdi. Salomatlik tilayman, birdam yurt. Men tasodifan birdam demadim. Bu dahshatli urushning 7-chi kuni boshlandi. Biz birday his qilayotgan urush. Bu vaqt ichida 30 yildagidan ko'ra ko'proq birlashdik. Avvaliga biz birdek qo'rqdik, keyin birdek og'riqli bo'ldi, lekin hozir hammasi bir xil. G'alabadan, haqiqatdan biz erishmoqchi bo'lgan tinchlikdan, osoyishtalikdan, biz tashvishlanayotgan xalqimiz hayotdan va Ukrainadan tashqari. Bu vaqt ichida biz haqiqatan ham bir butun bo'ldik. Biz bir-birimizni kechirdik, bir-birimizni yaxshi ko'rdik, biz bir-birimizga yordam beryapmiz, bir-birimiz uchun qayg'uryapmiz degan Ukraina prezidenti video murojaatida. Prezident yana butun dunyodagi yahudiylarni Rossiyaning Babi Yarga raketa hujumiga javob berishga chaqirdi. Shunday joyni raketa nishoniga aylantirish uchun kim bo'lish kerak? Sizlar Holokost qurbonlarini ikkinchi marta o'ldiryapsiz. Sovet davrida Babi Yarning haqiqiy tarixini o'chirish uchun savdo markazi va sport klubi, yordamchi binolar hamda bog' qurishdi. Nega endi bombardimon qilishdi? Bu insoniylik chegarasidan chiqish. Bunday raketa zarbasi Rossiyadagi ko'p odamlar uchun bizning Kiyevimiz butunlay begona ekanini ko'rsatadi. Poytaxtimiz, tariximiz haqida hech narsa bilishmaydi, lekin ularga tariximiz, yurtimiz barchamizni yo'q qilish buyrug'i berilgan degan Zelenskiy. Butun dunyo boshqa hech qachon deb va'da qilyapti. Tariximizni, jahon tarixini biladigan har qanday oddiy odam uchun Babi Yar Kiyevning alohida qismi, Yevropaning alohida qismi, ibodat joyi. Bu tepaliklarda o'ldirilgan 100 minglab odamlar xotirasi maskandir deya qo'shimcha qilgan prezident. Ukrinform xabarga ko'ra, Kiyevdagi teleminorani urib tushirishda foydalanilgan Rossiya raketasi Babi Yarga kelib tushgan. Babi Yar Kiyevning shimoli-g'arbiy qismida, Lukyanovka va Seretis tumanlari oralig'idagi trakt bo'lib, u yerda 2-chi jahon urushi vaqtida tinch aholi asosan yahudiylar, lo'lilar, shuningdek sovet harbiy asirlari, natsistlar tomonidan qatl etilgan. Mirziyoyev ertaga Pokistonga safar qiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Pokiston Islom Respublikasi Bosh vaziri Imron Xonning taklifiga binoan 3-4 mart kunlari davlat tashrif bilan ushbu mamlakatda bo'ladi. Bo'lajak oliy darajadagi muzokaralar kun tartibidan O'zbekiston-Pokiston strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini yanada rivojlantirish masalalari o'rin olgan. Qayd etilishicha, eng avvalo savdo investitsiyalar, sanoat kooperatsiyasi, transport, logistika, infratuzilma va turizm sohalarida amaliy hamkorlik bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirishga, madaniy gumanitar almashinuv dasturlarini kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratiladi. Xalqaro va mintaqa kun tartibi yuzasidan fikr almashiladi. Summit yakunida qo'shma deklaratsiya va qator ikki tomonlama hujjatlarni qabul qilish rejalashtirilgan. Bunkerlarda qolish tavsiya etiladi. Ukrainaning ayrim shaharlaridan evakuatsiya harbiy harakatlardan keyin amalga oshiriladi. O'zbekistonning Ukrainadagi elchixonasi faol harbiy harakatlar borayotgan Kharkov, Sumi va Kherson shaharlaridan o'zbekistonliklarni evakuatsiya qilishda qiyinchiliklarga duch keldi. Hozircha ushbu hududlardagi o'zbekistonliklarga bunkerlarda qolish tavsiya etildi. Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Yusuf Qobiljonov Ukrainaning qaysi shaharlaridan O'zbekiston fuqarolarini evakuatsiya qilishda qiyinchiliklar yuzaga kelayotgani haqida ma'lumot berdi. Faol harbiy harakatlar olib borilayotgan Ukrainaning ayrim aholi punktlaridan, xususan Kharkov, Sumi va Kherson shaharlaridan fuqarolarimizni evakuatsiya qilishda qiyinchiliklar yuzaga keldi. Fuqarolarni yuqoridagi shaharlardan olib chiqish harbiy harakatlar to'liq tugagandan keyin tashkil etiladi. Ushbu davrgacha himoyalangan bunkerlarda qolish tavsiya etiladi. Fuqarolarimiz joylashgan boshqa shaharlarda ularning Lvovga poyezdda jo'nab ketishini tashkil etish ishlari olib borilmoqda. Kiyevdan yurtdoshlarimizni olib ketish uchun o'zbekistonlik ko'ngillilar va elchixonaning avtomashinalaridan foydalanilmoqda, deyiladi vazirlik javobida. 3-chi jahon urushi yadroviy va halokatli bo'ladi, Lavrov. 3-chi jahon urushi agar u sodir bo'lsa, yadroviy va halokatli bo'ladi, bu haqda Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Al Jazeera telekanaliga bergan intervyusida ma'lum qilgan. 3-chi jahon urushi halokatli yadro urushi bo'ladi, dedi vazir. Uning qayd etishicha, Rossiyaning maxsus harbiy amaliyoti Ukrainani qurolsizlantirishga qaratilgan. Ukrainadagi, jumladan Kiyevdagi harbiy amaliyot Ukrainani qurolsizlantirishga qaratilgan. Rossiya Ukrainaning yadro quroliga ega bo'lishiga yo'l qo'ymaydi, degan Lavrov. Lavrov Rossiya Federatsiyasi sanksiyalarga tayyor ekanini, biroq ularning sportchilar va ommaviy axborot vositalari xodimlariga ta'sir qilgandan hayratda ekanini aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, Ukraina tomoni AQSh buyrug'i bilan muzokaralarni cho'zmoqda.
Xarkovda dahshatli portlash yuz berdi. 1-mart kuni tunda Ukraina sharqidagi Xarkov viloyatining Chugeyva shahrida dahshatli portlash sodir bo'ldi. Hodisa aeroporti yaqinida yuz bergan. Hududga qanday raketa tashlangani noma'lum, ammo portlash aks etgan videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Portlashdan ko'p o'tmay mahalliy nashrlar Xarkovdagi tankchilar uchilishisi yonayotganini xabar qildi. Zelenskiy Putin bilan muzokaraga tayyorligini aytdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan muzokara o'tkazishga tayyor, ammo biror natija chiqadigan muzokara boshlash uchun avvalo Ukraina shaharlarini bombardimon qilish to'xtatilishi kerak. Bu haqda Reuters va CNN ga bergan intervyusida aytib o'tgan. Eng kamida aholini bombardimon qilishni to'xtatish kerak, shunchaki bombalashga chek qo'yib, so'ng muzokara stoliga o'tirish lozim degan Zelenskiy. U shuningdek Rossiya prezidenti muzokara stoliga o'tkazish kerakligini ta'kidlagan. Dunyo RF prezidentini to'g'ri bilan muzokara o'tkazish xohishi bor vaqtda muzokara stoliga o'tkazish kerakligini tushunmoqda degan Zelenskiy. Ukraina Belarusga javob zarbasi berishi mumkin. Ukraina Belarus qo'shinlarining bostirib kirishiga javob ham Belarusdagi obyektlarga zarba berishi mumkin. Lekin faqat bosh qo'mondon buyrug'i bilan. Bu haqda Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibi Aleksey Danilov yagona axborot marafoni efirida aytib o'tdi. Qo'shinlarimiz mamlakatimizga kirgan texnika va resurslarni yo'q qilmoqda. Lekin bosh qo'mondonimiz qaror qabul qilsa, o'shanda amalga oshadi. Albatta, qo'limizdan keladi degan Danilov Ukraina Belarusdagi obyektlarga zarba berish mumkinmi degan savolga javoban. Ukrainaga Yevropa Ittifoqiga a'zolik uchun alohida maqom berildi. Yevropa parlamenti Ukrainaga Yevropa Ittifoqiga kirish uchun nomzod davlat maqomini berish to'g'risidagi rezolyutsiyani qo'llab-quvvatladi. Tegishli rezolyutsiya uchun ovoz berish natijalarini Yevropa parlamenti raisi Roberto Metsola e'lon qildi. Xususan 637 nafar deputat yoqlab, 13 nafar deputat qarshi ovoz bergan, 26 nafari betaraf qolgan. Endilikda ushbu rezolyutsiya Yevropa Ittifoqining tegishli qarorlar qabul qilish vakolatiga ega institutlar va ham jamiyatiga a'zo barcha mamlakatlarga taqdim etiladi. Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiya uchun havo hududini yopdi. AQSh havo hududini barcha rus samolyotlari uchun yopmoqda. Bu haqda Amerika yetakchisi Joe Biden bayonot berdi. Bugun men Amerika havo hududini Rossiyaning barcha reyslari uchun yopish va ularning iqtisodiyotiga bosimni orttirish orqali ittifoqchilarimizga ergashib, Rossiyani yanada yakkalab qo'yishimizni e'lon qilaman degan bir qator Amerika telekanallari tomonidan namoyish etilgan Kongressga murojaatda. Shu tariqa AQSh avvalroq Rossiya uchun o'z osmonini yopgan Yevropa Ittifoqi davlatlarini qo'llab-quvvatladi. Ukraina va Rossiya asirlarni almashdi. Ukraina va Rossiya asirlarni almashish uchun Sumy viloyatida yashil yo'lak tashkil qildi. Bu haqda Sumy viloyati davlat ma'muriyati rahbari Dmitriy Jivitskiy ma'lum qildi. Rossiya texnikasi kolonnasi Asevkadan Krasnopelga o'tadi. Yashil koridor yaratish qarorini Zelenskiy qabul qilgan. Asevkadan kelayotgan dushman texnikasi uchun yashil yo'lak. Garovga olinganlar bor, bizning asirlar. Kolonna asirlarni almashish uchun jo'natilgan. Yashil yo'lak Ukraina prezidenti buyrug'i bilan tashkil etilgan degan Jivitskiy. Jivitskiy Telegram'da birinchi qaytarilgan mahbuslarni ko'rsatdi. Terror baronadan kelgan 5 nafar ukrainalik askar bir rossiyalik harbiy politsiyachiga almashtirilgan. Rossiya tomoni bu almashinuv haqida hozircha ma'lumot bermadi. BMT konferensiyasi diplomatlar Rossiyani boykot qildi. Diplomatlar Lavrovning oldindan yozib olingan nutqi boshida zalni qo'pollik bilan tark etishdi deyiladi xabarda. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovning BMT konferensiyasidagi nutqi translyatsiyasi chog'ida bir qator g'arb delegatsiyalari boykot e'lon qilib, zalni tark etishdi. Bu haqda France Press agentligi xabar bermoqda. Agentlikning ta'kidlashicha, eshitirish boshlanganda ko'p sonli davlatlar diplomatlari zaldan shoshilib chiqib ketishgan. Shu bilan birga zal tashqarisida demarsh olqishlar bilan kutib olingan. Yaman, Jazoir, Venesuela, Suriya va Tunis delegatsiyalari rossiyalik vazirni tinglash uchun qolgan. Rossiya tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Mariya Zaxarova Lavrovni boykot qilgan diplomatlarni 200lamachilar va mutaassiblar deb atadi. Uning so'zlariga ko'ra, rejimi Donbassda tinch aholini o'ldirgan Ukraina uchun bunday boykot hech qachon tashkil qilinmagan. Biz bilanligingizni ko'rsating, shunda hayot o'limni yengadi. Zelenskiy Yevroparlamentda nutq so'zladi. Qadrli do'stlar, oxirgi kunlarda odamlar bilan qanday salomlashishni bilmayman.
Men shunchaki xayrli kun yoki xayrli kech deb ayta olmayman. Bunday salomlasha olmayman. Chunki har kunimiz biz uchun yomon kun, ba'zilar uchun hatto oxirgisi. Bugun men o'z mamlakati va erkinligini himoya qilayotgan Ukraina fuqarolari nomidan gapiraman. Bugun bu yerda ko'rgan va eshitganlarim meni chin dildan quvontiradi. Men bu birdamlik muhitini his qilyapman. Bugun biz barchangizni Yevropa ittifoqi mamlakatlarini birlashtirganimizdan xursandman. Lekin buning narxi bunchalik qimmat bo'lishini bilmagandim. Bugun biz boshdan kechirayotgan voqea men va har bir ukrainalik hamda butun davlat uchun fojiadir. Inqilob paytida, urush paytida va rus bosqinining 5 kunligida minglab odamlar halok bo'ldi. Mening oldindan yozilgan nutqim yo'q, chunki hozir bu ko'ngilga sig'maydi. Bizning bugungi haqiqatimiz har kuni odamlarning o'lishidir. Bu qurbonlik erkinlik uchun, inson huquqlari uchun, bugun siz bahramand bo'layotgan huquqlar uchun berilmoqda. Ukrainaliklar fantastik odamlardir. Ko'pincha biz hammani mag'lub qilamiz va hamma narsani yengamiz deb aytishni yaxshi ko'ramiz. Buni o'z ko'zingiz bilan ko'rayotganingizdan xursandman va buni uddalashimizga ishonchim komil. Ishonchim komilki, Yevropa tanlovi, Ukraina tanlovi biz bugun boshlayotgan yo'ldir. Buni sizdan o'z og'zingizdan eshitgim kelyapti. Ukrainaning bu Yevropa tanlovi ham sizning tanlovingiz ekanligini eshitishni istardim. Ba'zan siz bilan aloqamiz uzilib qolishi mumkin, chunki bu yerga raketalar tushmoqda. Shu jumladan Rossiya chegarasiga yaqin joylashgan Kharkov shahriga ham. Bu yerda ko'plab Rossiya fuqarolari yashaydi. Ularga har doim munosabat yaxshi bo'lgan. Bu eng ko'p universitetlarga ega shahar va Kharkov yoshlari juda aqlli. Kharkovdagi Ozodlik maydoni Yevropadagi eng katta maydon. Tasavvur qiling, bugun ertalab bu maydonda ikkita raketa portladi. O'nlab odamlar halok bo'ldi. Bu biz erkinlik uchun to'laydigan narx. Bugun yurtimiz fuqarolari qamalda qolgan. Hech kim Ukrainaga kelib bizning ozodligimiz uchun kurasha olmaydi. Yurtimizning har kvadrat metri ozodlik maydoni. Farzandlarimizni tirik ko'rmoqchimiz, lekin bugun 7 bola halok bo'ldi. Prezident Putin bu faqat harbiy operatsiya ekanligini va uning maqsadi faqat harbiy nishonlar ekanini qayta-qayta ta'kidlamoqda, ammo bunday emas. Ushbu operatsiya deb ataladigan harakat davomida odamlar halok bo'lmoqda. Kecha 16 bola halok bo'ldi. Xalqimiz juda ham jihat. Biz huquqlarimiz, erkinligimiz va hayotimiz uchun kurashyapmiz. Hozir biz omon qolish uchun kurashyapmiz va bu bizning asosiy motivatsiyamiz. Ammo biz Yevropaning teng huquqli a'zolari bo'lish uchun ham kurashyapmiz va ishonamanki, bugun biz buni ko'rsatamiz. Rossiya xorijiy investorlarni o'ziga ipsiz bog'lamoqchi. Rossiya xorijiy investorlarning mamlakatdagi aktivlarini olib chiqib ketishga vaqtinchalik cheklovlar joriy qiladi. Bu haqda mamlakat bosh vaziri Mixail Mishustin ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Rossiya Federatsiyasi prezidentining bu bo'yicha tegishli farmon loyihasi tayyorlangan. Hozirgi sanksiyalar sharoitida xorijlik tadbirkorlar iqtisodiy omillarga emas, balki siyosiy bosim ostida qaror qabul qilishga majbur bo'lmoqda. Tadbirkorlar subyektlarga asosli qarorlar qabul qilish imkoniyatini berish uchun Rossiya aktivlaridan chiqishga vaqtinchalik cheklovlar joriy etish bo'yicha prezident farmoni loyihasi tayyorlandi, deydi bosh vazir. Mixail Mishustinning so'zlariga ko'ra, Rossiya rasmiylari hamon xorijlik investorlarni potensial hamkorlar deb biladi. Ular tomonidan ishlab chiqariladigan tovarlar mamlakatda juda xaridorgadir. Amaliyot shuni ko'rsatadiki, bozordan chiqish oson, ammo raqobatchilar allaqachon zich band bo'lgan joyga qaytish ancha qiyin, deya qo'shimcha qildi Mishustin.